Assalomu alaykum. Sizlar Tenerife TV kanalini kuzatmoqdasiz. Eng so'nggi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Video barchaga yetib borishligi uchun video ostida bir dona like tugmasini bosib, tarqatib berasiz degan umiddamiz. Xalq uchun xush xabar. 1-sentyabrdan boshlab nafaqa miqdori oiladagi bolalar sonidan kelib chiqib belgilanadi. Bunda bolalar yoshi 14 yoshdan 16 yoshgacha, to'lov muddati 6 oydan 12 oygacha uzaytiriladi. Shavkat Mirziyoyev. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, kommentariyada 1-dan 5 gacha bo'lgan o'z bahongizni yozib qoldiring. Hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga shunchaki yangiliklarni ulashamiz. Bu uchun kanal ma'muriyati va adminlarini aybdor qilish shart emas. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.